Quyosh chiqsa nurlariga boqib, ko'zlarida yosh. Har kunini sanab sanab Xudodan so'rar bardosh. Sog'inch ezar musofirni, yostig'i unga sirdosh. Musofirni qadrini yerga urmang, azizlar. Bir ish qilsa, fikru xayol bolasida bo'ladi. Ichidan ne kechayapti, yolg'iz Xudo biladi. Muzdek sovuqlarda ishlab, jonga jafo qiladi. Musofirning qadrini yerga urmang, azizlar. Qancha ayollarni ko'rdim, g'ariblikda yuribdi. Qanchalari patentda очередda turibdi. Nechtalari sargardon, hatto deport bo'libdi. Musofirni qadrini yerga urmang, azizlar. O'zga yurtda sahar turib ko'chalarni supurar. Ba'zi o'rislar do'q qilib, hatto baland gapirar. Ulham Xudo bandasidur, mardikormasdir ular. Musofirning qadrini yerga urmang, azizlar. Uylar qilib, to'ylar qilay deydi yaxshi niyatda. Topganini to'kib, sochib yashaydi bu hayotda. Ba'zilari halok bo'lib, diydori qiyomatda. Musofirni qadrini yerga urmang, azizlar. Yaratgandan so'raymiz biz asra musofirlarni. Mo'min musulmon ayolu hamda erkak qizlarni. Ey Xudoyim, o'zga yurtga muhtoj qilma bizlarni. Musofirning qadrini yerga urmang, azizlar. Ey Xudoyim, o'zga yurtga muhtoj qilma bizlarni. Musofirning qadrini yerga urmang, azizlar.